Ben senge hala gençide yukarı yürümeyeyim. Senge 5 gün muhlet. Pulle cayı kop koyun için değil mi? Orta. İşim arkaya gitken payet. Sen düşündürsen bu olardı. Lekin hala az yine vakit verirken sabır kıp durgen. Bir hemen uşa pulleyin de. Az yine sabır kıp durgen. Üstelik kıp veremiz dedi. Benim kolum demesi. Üstelik yani pul verseniz kıladı. Okey. Ertek ertek gidip çöz yürgen gelsin. Yenge maaşlar ki bur dizi. Okey. Siz borç durmayın mı uzun farkı borama? Menga qarang aka. Bu oddiy matoh bo'lsa, buning uchun jon kuydirib gapirishning kerak bor. Qilib beramiz. Qo'lingizni olib gaplashing, aka. Aqllilik qilib menni moshdan hal qilib bering. Hali yosh bo'lay ekansan, o'zingni bosib olgan. Nima rasxoti bo'ladigan bo'lsa, men shu yerdaman. Beraman pulini. Lekin akamga bunaqa gapirmagan. Ey, bunaqa gapirtirib ham qo'ymayman. 10 mingda boshqa odam bo'lganda, maziyani qochirib qo'ygan bo'lardim. Tez-tez rasxotini hisobla. Hatto kutib turibman. Tuzumsan? Tuzumsan? Ha. Ushlaman pulingni. İkinci marta agar okamga doqqil gapirganini eshitsam, chakagini buzib qo'yaman, tushundingmi? Hali onasini qonidan tug'ilgani yo'q, okamga bunaqa muomala qiladigan. Sog' bo'lgan. Menga ma'qul keldi, senim hozirgi trendda eng oxirgi krossover, mana shu GC 6 mi? Albatta. Unda mashina ertaga kelib, xudo xolasa olib ketamiz, xo'p? Bo'ladi. Rahmat senim. Sog' bo'ling. Jana motorsga keling dedim, qo'rqib ketdim. Yugurib kelmoq, hammashim tajab. Nima tinchlikmi o'zi? 5 kun yurish joningizga tegmadimi? Endi nima qilasan? Endi palakatda mashinam tekizib qo'ygan, usta chiqarib bersang haydayman mashinamni. Menga qarang, aka, Moxija Isuzu sotori bo'lganman. Ikkalamizga bir xil mashina oldim. Rangini tanlab oling-da, qaysi biri yoqsa o'shani haydang, aka. Mana. Nima degani endi? Aka, siz bundan ham qimmatli, bundan ham zo'riga arziysiz. Har bitta uka bor, mana shunaqa akasini yaxshi ko'rib, akasi uchun yaxshi ko'rgan narsasini iladi. Mana shu videoga ham like bosib tarqatib, so'rasi qo'yib qo'yadi, aka. Rahmat.